Qadrli haydovchilar, assalomu alaykum. Men ham siz kabi haydovchilardanman. Bilaman, yo'llarda, ayniqsa kundan-kunga avtoulov ko'payayotgan paytlarda avtomashinani boshqarish oson emas. Lekin ko'pincha o'zim ham har xil madaniyatsizliklarga duch kelaman. Ya'ni yo'llarda bir-birini yo'lini to'sish, yo'l so'ragan haydovchiga yo'l bermaslik, chiroqlar yonib turganda ahamiyat bermaslik yoki ayrimlar chiroq bilan yurishni umuman bilmasligi, bir-birimizni ba'zan so'kib, haqorat qilib yoki o'sha shoshib turgan bo'lsak ham avtoulovni chetga olib to'xtatib mushtlashishdan ham ba'zan or qilmaymiz, uyalmaymiz. Bu albatta insonni dilini juda ham siyoh qiladi, juda ham og'ritadi, xafa qiladi. Iltimos qilib so'rayman. Ayolmi u, erkakmi? Qanaqa haydovchi bo'lishdan qat'iy nazar bir-birimiz yo'l so'raganimizda yo'l beraylik. Va eng o'tinib so'raydigan iltimosim, azizlar, tezlikni oshirmaylik. 2 daqiqani ichida, daqiqalar ichida, soniyalar ichida kim boru, kim yo'q. Ayniqsa piyodalardan ham iltimos qilaman. Aziz piyodalar, yo'l chiziqlariga ahamiyat bering. O'tish mumkin bo'lgan joylardan o'ting. Haydovchilarga juda ham og'ir, oson emas. So'nggi paytlarda har xil ijtimoiy tarmoqlardagi maqolalarni o'qiyman. Ulardan aksariyati avtohalokatlar haqida, o'sha piyodani urib yuborishi, avtomashinani avtomashinaga urilishi, ba'zan hattoki yakshanba kunlari, mashina unaqa ko'p bo'lmagan kunlari ham halokatlarni ko'rib hayron qolaman. Bu nimaning oqibatida? Bu bir-birini mensimaslik, yo'l bermaslik, man zo'rmi, san zo'rmi, men o'tishim kerak, san emas. Degan o'sha aqida bilan, o'sha shior bilan yuradigan haydovchilarimizni sabrsizligini mana oqibati bo'ladi. Keling iltimos azizlar, sabr bilan, qanoat bilan yo'llarda o'zimizni hurmat qilgan holda boshqalarni ham hurmat qilaylik. Shoshilmaylik. Mashaqqatli kasb egalari, hurmatli g'ayi xodimlarni ham mehnati juda ham mashaqqatli. Issig'i issiq demasdan, sovuni sovuq, qishchi chillasi, yozi chillasi, tungi vaqtlar demasdan, azon vaqtlarida, bayram kunlarida, hayit kunlarida tinim bilmaydigan hurmatli xizmat xodimlariga rahmatlarimni aytaman va hurmatli haydovchilardan iltimos qilaman, keling ularni hurmatini joyiga qo'yib, shirin so'zimizni ayamaylik.